En yakın insan sizge bu ayoliz. Peygamberimiz aytadilar, akrimun nisa. Ayollarga ikrom ko'rsatinglar. Fa vallohi ma akramahunna illa karim. Allohga qasam, ayollarga faqat karim inson ikrom ko'rsatadi. Va ma ahanahunna illa laim. Faqat paskash, razil insongina ayollarni xor qiladi. Ayolingiz, juftingiz, turmush o'rtog'ingiz, sizga yaxshi yomon kuningizda sizga bir sherik bo'lgan, boringizda yo'g'ingizda sabr qilib yoningizda turgan, sizni yumshoq muomalangizga eng haqli odam mana shu ayolingiz bo'ladi. Odatda muloyim yumshoq gaplar ko'chadagilarga gapiriladi, uyga bori gapiriladi. Ko'chadagilarga topib gapiramiz, uydagilarga nima qilamiz? Borini gapiramiz, to'g'rimi? Eng ikkinchi, ukalar, ukalar deyman. Ayol kishiga do'q qilib, ayol kishiga qattiq muomala qilishlik ulug'likni belgisi emas. Aksincha bu uni teskarisini belgisi. Ko'chadagilarga qilib ko'ring, bunaqa qilig'ingizni kimsan sen menga deydi. Endi uyingizda qilasiz chunki ko'taradida, uzdachi bera olmaydida, zaifada, qo'lingizdagi omonatda javob bera olmaydida. Shuning uchun agar uyingizdagilarga qilayotgan muomalangiz lutf bilan, yumshoqlik bilan, muloyimlik bilan bo'layotgan bo'lsa, siz oliy janob odam ekansiz. Rasululloh shuni aytibdilar. Faqat karim inson ayollarga ikrom ko'rsata oladi. İstasu bin nisa'yı hayran, Resulullah ettiler, ayollarga yakşı muamlaqlı iler. Fe innel mar'ata hulikat min zil'in. Çünkü ayollar kavurgadan yerelgen. Kavurganın en kışı kısmı onun yukarı tarafı. Eğer tuz ataman da sen sindirip olasan, eğer tek koysan kışı da içeri uğradı, ayollarga yakşı muamlaqlı iler, deyip de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela, insaf bana ayta diyen bu ses, öz yüzü koyup göreyim de ayolda onu gel. Sizga qanaqa muomala qilishlarni xohlardingiz? O'sha muomalani biz o'zimiz qilishimiz kerak. Shunda biz Alloh taolaning Ar-Rafiq, Alloh muloyim degan ismidan o'zimizga nima olgan bo'lamiz ekan? Ulush olgan bo'lamiz ekan. Agar erkak kishi o'zini jufti bilan, ayoli bilan qilayotgan muomalasida muloyim bo'lsa, hikmat bilan yo'l tutadigan bo'lsa, albatta oilasi saodatli bo'ladi. Faman yu'tal hikmata faqat utiya khayran katira. Kimga hikmat ato qilingan bo'lsa, dar haqiqat unga juda katta xayriyat ato etilibdi. Va ashiruhunna bil ma'ruf deydi Alloh taolo. Ular bilan tinch totuv yashanglar. Ular bilan tinch totuv yashanglar. Mana shu oyatni tafsirida aytishadiki, ulamolar ayollar bilan tinch totuv yashash degani, ma'ruf bilan muomala qilish degani ulardan yetayotgan, ya'ni ularga aziyat yetkazmaslik emas. Ayol bilan tinch totuv yashash degani unga aziyat yetkazmaslik emas, balki undan yetgan aziyatni ko'tarib sabr qilishlik. To'g'rimi? Bo'pti endi qo'y bolada deb qo'yasiz-ku, kichkina bo'lsa. Bo'pti endi xotin kishilar deb qo'ya olmaymiz-da biz akalar. Hozir o'g'il bolalardan narxi shunaqa bir arzon bo'lib ketganmiki, tepa-teng aytishadi xotini bilan. Men erkak kishi edim, mesal balatura turay, xo'p deb qo'ya degan gap yo'q. Ey sen xotin kishisan, xo'p deyishni bilmaysanmi? Aytyapti payg'ambarimiz, nima deyaptilar? Qishi qovurg'a. Birodarlar, biz aytganda ham bo'lmaydi. Ukalar, yangi uylanadiganlar yoki uylanganlar, yangi uylanganlar. Sizlar aytganda ham bo'lmaydi. Mana osoqolardan so'ranglar. Yo bo'ladi, hoj aka. Bo'lmaydi-da, to'g'rimi? Otangiz 60 yil, 50 yil turmush qilib, otangiz aytganda ham emas edingiz. O'sha otasi hikmat egasi ekan. O'sha kamchiligiga yuzini yumdi. Gap qatargan bo'pti deb qo'ydi. Karim bo'ldi. Lutf bilan muomala qildi, oilasi buzilmadi. To'g'ri aytayapmanmi? Oson shart qo'yib boshqasiga uylanishlik. Bu chidamaslik ishi bu. Nasada shart talaqni berdim deydi. Ha, boblabsan. Sen chidamas ekansan. U oxirgi variantida talaqni berishlik. Shuning uchun birodarlar, ayol kishi bilan ma'ruf holatda yashashlik nima desa, unga aziyat bermaslik emas, balki undan yetgan aziyatni nima qilishlik? Ko'tarishlik. Albatta chegarasi bor, uni ham aytib qo'yaylik. Nima desa ko'tarish kerak ekan, domla aytdi demanglar. Shariatni belgilab qo'ygan ramkasi bor, undan o'tib ketadigan bo'lsa javobini berish kerak bo'ladi.
Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem iza dakhala baytahu basaman dahakan. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem uyga kirsalar deydi ummahatul mu'minlar aytadi, kulib tabassum bilan kirardilar. Mana shu muloyimlik Alloh taolaning ar-rafiq muloyim degan ismidan o'zimizga oladigan ulush mana shu. O'zimizni nafsimizga nisbatan muloyim bo'lamiz ibodatlarda, juftlarimizga nisbatan ham bo'lamiz, muloyim bo'lamiz. La takrahul banat deydilar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. İmom Hokimdan bu hadis fa innahunnal mu'nisatul ghaliyat. Qiz farzandlarni yomon ko'rmanglar. Chunki albatta ular qimmat mu'nisatdirlar deydi. Kim aytibdi bu gapni bizga? Rasululloh aytibdi. Biz kimmiz Rasululloh oldida? Payg'ambarimiz ahlga qilingan yaxshi muomala eng katta yaxshilik ekanligini aytdilar. Xoyrukum xoyrukum li ahli va ana xoyrukum li ahli. Sizlarning ichingizda eng zo'rlaringlar ahllariga yaxshi muomala qilganinglar. Endi men sizlarning ichingizda o'zimi ahlimga eng yaxshi muomala qiladiganman deyaptilar. Tushunarlimi? Faqatgina karim inson uyiga kirib, ayollariga muloyimlik bilan, lutf bilan muomala qiladi. Faqat layim, pastkash insonlar ayollarni xor qiladi, ularda ularga yomon muomala qiladi. Endi birodarlar, ko'chada hammamiz ham odobli esli bo'lib yuraveramiz. Bizni zamonda til bilan aytganda biznesi uchun. Keling akaxon deydi. Ichida to'ng'iz o'lib turibdi. Hali tovarni o'tkazish kerak-da. Nima qiladi? Keling aka deydi. Bo'l mana deydi. Yekan xotini ham qo'yadi. Keling aka, nima xizmat deydi? Yo'q, unaqasi bor. 3-4 so'm pulini olishi uchun, biznesi uchun muloyim, kechirimli, halim, lutf egasi bo'lib ko'rinadi. Uyga kelganda-chi? Siz bilan bizdagi narsa hunarmi yoki xulqmi degan masalani ko'rganmiz, eslaysizlarmi? Mana ko'cha chiqqanda muloyimsiz, kechirimlisiz, sertabassumsiz, zo'rsiz. Bu xulqmi, hunarmi? Qayerdan bilar edik? Uyga kirganda bilamizda. Maskani shuni yechamiz. Shuni ilib qo'yib, uyga o'zimizni basharamiz bilan kiramiz. Birinchi o'rinda o'zimizni nafsimizga nisbatan ibodatda muloyim bo'lamiz, yumshoq bo'lamiz. İkincisi, ayollarga nisbatan yumshoq, rifq bilan muomala qilamiz. Uchinchi o'rinda bolalarga nisbatan muloyim bo'lishlik. Bolalarga nisbatan. Rasulatlar allimu va la tuannifu fa innal muallima khayrun minal muannifi. O'rgatinglar, bildiringlar. Albatta o'rgatuvchi muallim zo'ravonlik qiluvchidan ko'ra yaxshiroq. Bir xato qilsa, shart urishgani shoshilmasdan o'rgataylik. Biz o'zimiz ham yosh bola bo'lganmiz birodarlar, hammamiz. Biror bir xato yo'l qo'yganmiz, bilmaganimizdan. Bilmay qilib qo'yganmiz. Shunda darrov urushib bersa, nima deganmiz? Ha, men bilmabman-da. Ha, manaqa bo'ladi demabsiz-da, degansiz va haq bo'lgansiz. Mana endi o'zimiz katta bo'ldik. Bolalarimizdan bir xato o'tsa, tuzatib uni o'rgatamizmi, yo darrov urushib beramizmi? Biz urushib beramiz hozir. Sababi asablar tarang. Ha, nervlar predeliga yetgan. Ko'chadan siqilib bo'g'ilib kelamiz, zaharni kimga chachamiz? Ochmaysan hamma eshikni tez-tez deysiz, signal chalib ozgina turib qolsangiz. Yo, ozgina choy ulgurmay qolgan bo'lsa, ovqat ulgurmay qolgan bo'lsa, nima qilib o'tirishibsan uyda? Shunaqa bo'lib qolganmiz, chunki ko'chada tarang bo'lib kelib, uyga shirin gapimiz qolmagan. Yaxshi ota qaysi ota? Ota uyga kirganda bayram bo'lib ketish kerak oila a'zolari uchun, otani kirishligi. Chiqib ketganda bayram bo'lish kerak emas, ha xudoga shukr. Dadang chiqarib olaylik. Bolam, xo'p, nima desa xo'p deb turib, nima qilsin? Nari bo'lsin. Chanola 2 kunga yetadi endi. Mana shu zarat 2 kunga yetadi. Agar biz shu skriti kamera qo'yib turib, uyda qilayotgan qiliqlarimizni o'zimizga qo'yib bersak-da 2 kundan keyin uyatsak kerak ko'pchiligimiz qilayotgan qilishimizdan. Hamma emas endi, albatta Alloh rahmat qilgan odamlar bor, halim, muloyim, ayollarga lutf bilan muomala qiladi. Endi Alloh bergan tabiat. Masalan, bir xato qilganda bolani darrov urib so'ymasdan tushuntirsangiz, tushunadi. Masalan, kiming bomdod o'qimasang kalta yeysan dedingiz. Bu tarbiyaning bitta uslubi, ikkinchisi, kim men bilan bomdod o'qisa, manaqa mukofot bor dedi. Qaysinisi samaraliroq? Albatta ikkinchisi. Albatta ikkinchisi. O'rgatinglar, zo'ravonlik qilmanglar, albatta o'rgatuvchi zo'ravonlik qiluvchidan yaxshiroqdir. Ibodatlarda o'zimizga nisbatan yumshoq muomalada bo'lamiz, ayolimizga yumshoq muomalada bo'lamiz, farzandlarimizga yumshoq muomalada bo'lamiz,
ota onaga. Allah azze ve celle ota onaga yaxshi muomala qilishlikni o'ziga ibodat qilishlikda yonida zikir qildi. Va qada robbuka alla ta'budu illa iyyahu va bil validayni ihsana. Parvardigoringiz yolg'iz uning o'ziga ibodat qilishlaringizni hamda ota onaga yaxshilik qilishlaringizni amr qildi. Faqat menga ibodat qil. Yon boshida nimani aytayapti? Roza tut demayapti. Namoz o'qi demayapti. Orqasidan zikr qilayotgan narsa ota-ona. Ey birodarlar, ota-onasi bor odamlar qanaqa boy ekanligini bilmaydi. U ota-onani yo'qotganlardan so'raylar uni qanaqaligini. Taassuf, qo'lingizda 3-4 so'm pulingiz bor, kafelarda ujin qilasizlar har kuni. Mashinalarni ko'ramiz, ayrimlarni taniymiz. Har kuni kafeda o'tiradi yigit, tovuq yeydi, shashlik yeydi, osh yeydi, go'sht yeydi. Ota-ona o'tiribdi uyda. Ey g'animat ota-ona, ketib qolgandan keyin dod deysan foydasi bo'lmaydi. Agar ota-onangdan alohida yashayotgan bo'lsang, bola-chaqa o'tiribdi uyda. Seni ikki og'iz shirin gapingga muhtoj ayoling turibdi, seni tarbiya nasihatingga muhtoj bo'lgan farzanding o'tiribdi. Ko'chada ovqatlanasan boyvatcha. Ertaga ko'rasan mana shu qilgan ishingni samarasini. Bolalaring katta bo'lib, senga berahim, beshavqat, mehri yo'q bo'lib ulg'ayganidan keyin, ularni qo'lida qolasan bir kuni. Og'riyotganingga ham, qiynalayotganingga ham parvo qilmasdan chiqib ketayotganini ko'rganda, o'sha yegan shashligingdan, yegan tovug'ingdan ko'r buni sababini. Biz man qilmaymiz, ovqatlaninglar, mayli, lekin odat bo'lib qolmasin akalar. Hatto ota-ona gunoh ma'siyatga buyurganda ham ularga itoat qilmaymiz, hatto shunda ham muloyim muomala qilamiz. Va in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka biha ilm fala tuti'huma va sohibuhuma fid dunya ma'rufa. Ota-onaga muomalalarini qaranglar. U seni vujudingning sababi. Seni gunohga buyurgan chog'ida ham hali gunohga buyurmayapti. Gunohga buyurgan chog'ida ham qo'pollik qilishga haqing yo'q. Oyatni olasanmi sen? Mana oyat. Agar ular seni o'zing bilmagan narsalarni menga sherik qilishlikka zo'rlasalar, u holda itoat etma. Faqat itoat etma. Ularga dunyoda yaxshi muomalada bo'lgin. Itoat qilmaysiz xolos. Hatto shunaqa gunohga buyurilgan ota-ona bo'lsa ham muloyim muomala qilasizlar. Muloyim muomala qilamiz ukalar. Seni otang oq qildim demaydi. Mingtadan bittasi aytar. Lekin dilini og'ritib qo'ydingmi? Oq bo'lganing shu. Endi kasang oqarmaydi ki dunyoda. Imma yablughanna 'indakal kibra ahaduhuma aw kilahuma. Bir ota 5 ta farzandi bor edi, 6 farzandi bor edi. Bolalar ota-ona qo'ynida. Yillar o'tdi, bolalar katta oldi, ota qaradi. Mana endi ota farzandi qo'lida qoladi. Ota-onaga yaxshi muomala qilish oson. Ota-ona bir o'rtacha yosh bo'lganda, 40ga, 50ga, 60ga kirganda unga yaxshi muomala qilish oson. Chunki o'zini o'zi eplab yuribdi. Sog'ligi joyida, yegani hazm bo'lyapti, senga og'ri tegmayapti. Bu paytda yaxshi muomala qilishlik juda ham qulay. Endi 70ga kirdi, 80ga kirdi. Sog'ligi ketdi. Yeganini hazm qila olmaydi. Tahoratim shomidiyon bo'lib qoldi. Inji bo'lib qoldi. Bitta gapini 100 marta qaytaradi. Xullas bilasizlar. Ana shu paytda qilingan yaxshilik undan avval qilingan yaxshilikdan albatta ustun bo'ladi. Shuning uchun qari ota-onasiga qarab o'tirgan farzandlar mana shu narsa esinglarda tursin. Yana 10 yil yashar. Ehtimol 20 yil yashar. Kim biladi uni? O'tib ketgandan keyin pushaymon bo'lmaylik birodarlar. O'zimizni nafsimizga ibodatda yumshoq muomala qilamiz. Ayollarimizga yumshoq muomala qilamiz. Farzandlarga yumshoq muomala qilamiz. Ota-onaga yaxshi muomalada bo'lamiz, yumshoq muomalada bo'lamiz. Eng shirin gaplarni o'zi ota-onaga gapirish kerak o'zi. Chunki xotin ham, bolangiz ham yoningizda turibdi. Sizdan kichkinada ular. Ehtimol sizdan uzoqroq, lekin ota-ona sizdan burunroq ketishi aniq. Ko'proq sizdan burun ketadi. G'animat, g'animat, g'animat. Menga bir joyi interesnaki, o'sha yetgan tovug'idan shashligidan ota-onasiga ham olib boramikin? O'sha yetganlar o'zingizlar bilinglar. Yetganlar o'zingizlar bilinglar. Ishoninglar birodarlar. Ota-onasini rozi qilib kuzatgan inson dunyoni o'zida saodatni his qilib yashaydi. Ota-onasi undan rozi bo'lib ketgan inson ikki dunyoda saodat topadi.
Ve bunun aksi, ata-onasini norozi qilib kuzatganlarning holi birodarlar harom. İki dünyada. Beşincisi, hamma odamlarga nisbatan muloyim bo'lishlik. Xo'jayinsiz. Direktormisiz, rektormisiz, raismisiz, müdürmisiz, kolizde bir 10-20 adam işleydi. Bana hadisde oku veremem. Şu rahbar boyan adam kalbi titrap geçiş gerek. Allahümme man valiye min amri ummeti şeyen feşakka aleyhim, feşkuk aleyhim. Resulat yaptılar, parvardigar. Kim beni ümmetimi işiden bir nasiye yiyip olsa, yani hocayım olsa. Ve ularge kattıklık ise beni ümmetimge, bas sen amunge kattıklık igin. وَمَنْ وَلِيَ مِنْ اَمْرِ اُمَّتِي شَيْئًا فَرَفَقَ بِهِمْ فَرْفُقْ بِهِ Kim beni ümmetim işiden bir işkege bosa, hocayım bosa beni ümmetim üstüde. Onlar ki yumuşaklı muamıra kısa, yumuşaklı kısa, sen hamunge yumuşaklı muamıra kıyın. Hocayın siz, kol asızlı adamlar işleydi. Bazı da, bana şu hadisten bir haber bugün, iman etikattan uzak bugün, hocayın kol asızlıgilerge, onlar da takatı götürmediğin işlerine yükle koyadı. Yani bu işçi ne kıladı? Mecbur da. Öşü işte, o takatı kötülmediğin işte mecbur yüklep koyuyordu, üyü yap getip kıladı uygulamazdan. Çünkü iş canı yok atıp o iş talamaydı da. Doğru mu? Müslüman rahbar hiç kaçan bunu yıkımıydı. Asarladı getirladı. İzâ aradta rahmeti farhamu ibadî. Öyle bandalar, eğer beni sizlerde rahmet kılışımı, beni rahmetimi halasaylar, beni bandalarımda rahim şefkat görsatıyorlar. Hocayınlar, Ali bergenden keyin sizlar ularda fakat Ali'yi veriyapsizlar xolos hayotini berganinglar yo'q. Yumshoq muomalada bo'linglar çünkü dinimiz shu narsaga buyuradi. Mudarris imtihon paytida talabani yiqitish uchun u bilishi mumkin bo'lmagan narsalarni ham so'rab turib oladi. Zulm shu. Bunga ham Alloh taol bir mashaqqat soladi ustiga. Ha, o'qitgan programmani so'ra, hamma talaba bilish kerak bo'lgan narsani so'ra, oshchasini so'rama. Az gün yumuşalık koyuyor. Çünkü tayyelenipti. Bitti harfada adaş bir eserle bol. Ötmedi. Nizat yok. Stano aldı da durup işleri yan bir işçi. Şu neçenle ikiledi de monça sanatı çıkarıp koymasın. Yok senge aliydi dedi. Ne makaladı? Yani abet kime işleydi o. Peygamberimiz zaten yaptılar. Meni ümmetim üstü hocayım boyan. Kaysi bir adam. Meni ümmetimge yumuşalık kısa parvadı gör. Sen yumuşalık kıyın. Kim katkılı kılıp şiddet kıladıyan varsa sen onge hem şiddet kıyın. Bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in duası, uzatlı duası, mustajab. Ömer'in Hattab raziyallahu anh'ın halka, ümmetke, rayiyetke yumuşak boyan. Özü şiddet egesi boyan, lekin yumuşak muamela kıyın. Bir kişinin velayetlerden birige rahbar kımakçıb olup, vali kımakçıb olup abgirdi de imtihan kıldı. Seni aldın ya, adamlar oğrunu tutup gelip, koysa, kandeyi hüküm kılasan şer'i. Ha kolunu kesemem dedi. Darla kolunu kesemem. Hani kese adı yönküler, şart şart hüküm çıkarası da kapır bu, pasır bu. Yegeni haram, içgeni haram. Ömer bin Hattab karab durup, onu deyip olsa, ben seni vali kılıp tayyilesem, seni kol aslında boyayan kişilerden brantası karnı açıp kese, karnı aç kalıp kegen olsa, benim kolunu kesemem deken dedi. Sonra dedi ki, Allah beni, dedi Ömer bin Hattab, bandaları üstüge onlarının açlığını tosuşum için, avratlarını yapışım için halife kıldı. Eğer şunlarını onlarına kılıp beri alsak, bu nasıl için onlarının şükürü gege bulamız? Elbette bu kollar işleştik için yaratılgen. Eğer onlar kollar özlerine itaatta işini topmasalar, masiyette işlerini talep kıladılar. Onlar seni masiyet bilen maşgul kılıp koyuşlardan avval, onlarını taat bilen band kılıp koygen. Allah Teala'nın arrafiq, yumuşak, mulayim ismini ders kıyken bulduk. Müslüman adam bu isimden özü yıkandığı nasibi ölüş alışlığı gerek. Avalan bar özüge yumuşak mamurada buluş gerek. Ayalıge, farzantlarıge, ata anasıge ve cemiyeki insanlarıge. Çünkü Allah Teala dedi, İnna Allah ya rafiqun yuhibbur rifqa. Elbette Allah Teala mulayim zat, mulayimini yaş görelim. Allah Azze ve Celle bacalarımızı bana şu sıfat bilen özümüzü sıfatlaştırdık ki tavfik vergen olsun. Akulu kavli hâda ve astagfirullah.